Xullas o'rtoqlar, yana ogohlantirmading demasliginglar uchun bu videoni chiqarishga qaror qildim. Mana subsidiyalarning javobi chiqishni boshladi. Endi qaysi bankdan olamiz, qanaqa hujjatlar kerak, uyni qayerdan topamiz degan savollar ashincha andijoncha qilib aytganda-da. Xullas qaranglar, sizlarga bitta foydali ma'lumotni aytmoqchiman. Birinchi navbatda agar sizga subsidiya tasdiqlangan bo'lsa, o'zingiz yashaydigan hududdan uy topasiz, borib bank bilan gaplashasiz. Bank agar sizga ipoteka kreditini tasdiqlasa, qurilish firma shotga o'tkazib beradi, tamom. Siz bemalol uyga kirib yashayverasiz. Endi bu jarayonni juda ham qisqa qilib tushuntirdim. O'zi umuman olganda buni orasida qilinadigan ishlar juda ham ko'pda. Men shuni hammasini bitta videoda sig'dira olmasligimni inobatga olib, sizlar uchun yopiq Telegram kanalimda hafta oxirida chat o'tkazmoqchiman. Ya'ni subsidiyaga ariza topshirganlarga, subsidiyadan arizasi tasdiqlanganlarga hamda tasdiqlanmagan insonlar uchun Telegram kanalimda yopiq chat o'tkazmoqchiman-da. Bu chatda barcha subsidiya chiqqanlarning barcha savollariga javob beraman. To uy olguningizgacha, to bank bilan gaplashib ishingiz hal bo'lgungacha Telegram kanalimda alohida gruppaga yo'naltirib, shaxsan o'zim sizlarning yoningizda bo'laman. Telegram kanalimga qo'shilib oling. Kanal havolasi esa profil shapkasida turibdi. Yana aytmading demanglar o'rtoqlar.